Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana navbatdagi уголок imiz bitdi. Kecha qo'yganimizni, kecha teddi materialligidan qo'ygandik, bugun qorasidan qo'yyapmiz. Xudo xohlasa, materiallar моющий material, artib, tozalab ishlatsa bo'laveradi, xudo xohlasa. Темный qora yonbosh gullari gold qilingan, полный спинка dagilari ham полный gold qilib ishlangan. Ko'rasizlar, xudo xohlasa, o'ta chiroyli chiqdi bunisi ham. Ножка lari ham baland. Uyda kelinlar, uyda ayollar taylari chang bo'lsa, boshqa bo'lsa, пылесос tiqib bemalol tozalasa bo'laveradi. Orqalari ham o'zini materialda bir xil qilib yopilgan, xudo xohlasa. Ichlari 100% сосна yog'och, pampers пружина, 22 плотс мочалка da ishlangan. Hop, yog'ochlari ham сосна yog'ochda. Teri aralashmagan, umuman bir qarich ham teri aralashmagan, xudo xohlasa. Ishimizni garantiyalari bor, garantiyalarini beramiz, xudo xohlasa, aloqa chiqaverasizlar. Bu yoqlarni ko'rishinglar mumkin. Keyin buni oralariga крепления lar ham qo'yiladi. Hop, mana bunaqa temir bir-biriga ilib qo'yadi. Hozir bunisida ozroq qolgan ekan, bularga qatirib qo'ydi. Ertaga xudo xohlasa do'konlarimiz ochilsa, do'kondan olib kelib yana qatiramiz bularga ham. Hozir cholib bo'ldi, ertaga qatiriladi, xudo xohlasa. Mana ko'raverasizlar. Yonboshlari ham ДСП terilgan bo'ladi. Yonlari ДСП, сосна yog'och. Спинка larga ham салапан tortilgan, ancha-muncha misol dog' bo'lsa, boshqa bo'lsa, салапан i ham turaveradi. Keyin haligi салапан ni ham ko'pchilik yirtilib ketadigan arzon салапан dan deydigan, arzon салапан emas, bu rulonda bo'ladi. Салапан i ham baquvvat, xudo xohlasa, cho'zsangiz ham ancha cho'zilib ishlanaveradigan. Kimga kerak emas bo'lsa, misol yonboshda mixlab qo'yilgan, chiqarib yuborsa bo'laveradi bunisini. Kimga shunaqa mebellar kerak bo'lsa, aloqa chiqaverasizlar, nomerlarimizni qo'yib qo'yamiz. Xudo xohlasa behijolat garantiyalari bor. Vodiy bo'ylab доставка larni qilib beramiz. Qolgan viloyatlarga ham xudo xohlasa shopirlar bor, arzonroq qilib olib borib o'rnatib berishadi. Qolgan viloyatlarga ham misol Isuzu shopirlardan chiqaramiz, o'rnatib beradiganlaridan chiqaramiz, xudo xohlasa. Dom bo'lsa domga, hovli bo'lsa hovli uylarga o'rnatib berishaveradi. E'tiboringlar uchun hammaga rahmat. Ishimiz yoqqan bo'lsa, sifati yoqqan bo'lsa, bittadan like bosib ketasizlar, xudo xohlasa chiroyli qilib yetkazib o'rnatib beramiz.